Aholiga qulaylik yaratish haqida gap ketganda avtotransport xizmatlarini ham alohida ta'kidlash o'rinli. Shundan kelib chiqib, prezidentimizga Buxoro viloyatida yo'lovchi avtotransport xizmatlarini ko'rsatishni rivojlantirish loyihasi ham taqdim etildi. Unga ko'ra 2018-2019 yillarda Buxoro viloyatida 145 ta avtobus, 90 ta mikroavtobus sotib olinadi. 14 ta yangi yo'nalish, 3 ta yo'nalishli taksi va 11 ta avtobus yo'nalishlari ochiladi. Xavfsizlik masalalari birinchi o'ringa qo'yiladi. Ikkita yirik loyihamiz bor. Birinchisi bu unitar korxonani tuzish va bu tizimida 200 ta xalqaro yo'nalishida yuradigan avtobuslarni olishni rejalashtirganmiz va mana mana shu loyihamiz 5 ta yo'nalishi Buxorodan Ufa shahriga, Rostov-na-Dono, Sankt-Peterburg va Moskva shaharlariga rejalashtirilgan. Yillik yo'lovchi tashish hajmi Buxoro viloyatidan 96800 yo'lovchilarga to'g'ri keladi. Umuman shu tashkilot bo'yicha aytadigan bo'lsam, 200 ta avtobusimiz yiliga 353 mingta yo'lovchilarni tashishi rejalashtirilgan. Prezidentimiz tomonidan aniq topshiriqlar qo'yildi. Bu loyihani vaqtida amalga oshirish va xizmat sifatini yuqori darajaga ko'tarish. Eng muhimi, aholi yo'lda ovora bo'lmasligi kerakligini ta'kidlab o'tdilar.